Ey, yorib yuboribdi-yu, ashulani yorib yuboribdi. Eshitdinglar, yo'qsa layk bosasiz, bo'lmasa shart emas. Yaqinlaringizga jo'natib qo'ying bu ashulani, ishoning, ko'p narsani ularga eslatib turadi. Salomat bo'ling, ketdik, eshitamiz. Sen menga o'limni Eslatib turgin. Nafsimni zanjirlab Yo'limga burgin. 5 kunlik dunyo Omonat degin. Sen menga o'limni eslatib turgin. 5 kunlik dunyo omonat degin. Sen menga o'limni eslatib turgin. Ley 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 ley. Ley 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 ley. Nodonlar so'zini quloqqa ilsam, mol dunyo ishqiga haddan berilsam, zo'rman deb mansabga minib kerilsam, suyanay kimga men nogoh qoqilsam? Sen menga o'limni Eslatib turgin. Nafsimni zanjirlab Yo'limga burgin. 5 kunlik dunyo Omonat degin. Sen menga o'limni eslatib turgin. 5 kunlik dunyo omonat degin. Sen menga o'limni eslatib turgin.